Hammamiz uşaqlarımızdan qo'sha qaraylik, bolalarimiz orzu havasini ko'raylik. Ularni ham tan jonlari sog' bo'lsin, el xizmatidan sira ham charchamanglar. Ilohim, har doim ishlaring oldinga yursin. Hamma ikki jon sog' salomat, hammani xursand qilishlik har doim nasib qilsin. Biz ham bolalarimiz ko'paysin, yana mana shu dargohlarga o'g'il farzandlarni, qiz farzandlarni mana shu o'g'illarimizni orqasidan kelib, ikki jonni sog' salomat olib chiqib ketishlik nasib qilsin. Hammamizni tan jonimiz sog' bo'lsin. Xizmat qilgan ullarimga ham rahmat. Sizlarni ham ishlaring oldinga yursin, omadlaringni bersin. Bizga o'xshab mana shu opalarimda ham bolalari eson omon ko'payib, ikki jon sog' salomat sizlar ham xursandchilikda olib chiqib ketish nasib qilsin. Ilohim, ilohim, farzandi shu bizni farzandimizga o'xshagan bo'lsin. Ilohim, nevaralari, chevaralari, o'g'il qizlari keldi. Nimasiga nazarida elda ardoniga tushaytirgan o'g'il qizlar bo'lsin. Ilohim, mana shu qizimiz katta bo'lsin, orqasidan yana ukachalariga mana shu yerga kelaveraylik. Radomda tug'ilgan barcha chaqaloqlar sportchi bo'lsin, ilohim. Ovaring tushib oling. Kim tushib oling? Radomda hali sportchi bo'lsin, ilohim.